Mana shahar tarafga chiqing, mana har xil kiyim bo'lyapti. Qizlar ham har xil kiyim bo'lyapti. Kalta-kulta shim kiyib olyapti qizlar. Kalta yubka kiyib olyapti, boshida ro'mol yo'q, ochiq sochi kiyib olyapti. Aynan hozir jon kuydirib, jon kuydirganmiz ham, nima qilganmiz ham yo'q edi. Nima haqida gapiryapsiz? Mana shu tarbiya haqida begona gaplayotganimiz yo'q. Ko'chada yurgan ochiq sochiq kiyinib yurgan qizlarni ota-onasi tarbiya bermagan. Mana biz mana bitta tarbiyani yo'qligiga yaqqol dalil mana sizlarga. Shu ota uyda o'tirib, shu farzandi shu holatda, shu zayilda ish ketyapsa, ozgina siyosat qilmasmikin? Duo qilib chiqarib yubormikin? Qizim, juda bu kiyiming bo'lmaydi. Sen musulmonga o'xshab kiyingin. Mana yigitlarimiz ham bitta narsani aytib qo'yaman, yoshlar ham o'tiribdi bu yerda. Hatto oldin ko'proq bir joyda gapirdim buni ham. Ayollarning kiyinishini gapiradi. Hozir erkaklarda ham kiyinishini gapiradigan zamon bo'lib qoldi. Yoz kelyapti, issiq kunlar kelyapti. Yosh yigitlar kalta-kalta shortiklar kiyib olyapti. Yaxshi emas bu narsa. Qo'shningizning ayoli bor mahallada, to'g'rimi? Qo'shningizning qizi bor. O'zingizning uyingizda o'zingizning onangiz bor. Kennayiz bor. Erkak kishi ham, yigit kishi ham ozgina keng kiyimlar kiysin, sal uzunroq kiyimlar kiysin. Mo'min odam sabrli bo'lish kerak. Xo'p, isib ketyapman, xo'p, u bo'lib ketyapman, xo'p, bu bo'lyapman deb bahona qilaversak, hamma narsaga bahona topaveramiz. To'g'ri, hammamiz ham isib ketyapmiz, havo issiq bo'layapti. Lekin mana yoshlar o'tiribsizlar, yigitlar, unaqa katta inson ko'p ham bu narsani kiymaydi. Lekin yoshlar ko'proq shu bu boldirini qo'pol bo'lsa ham junini ko'rsatib kalta shortiklar kiyib olyapti. Kalta futbolkalar kiyib olyapti. Masjidga kelsa ham namoz o'qiganda, sajda qilganda belini yarmi ochilib ketyapti, to'g'rimi? Yoshlar sal uzunroq futbolka kiyinglar, uzunroq ko'ylak kiyinglar. Shu juda ko'p kuzatyapmiz, boshqa bo'lyapti. Mana shu masjidga kelganda, sajdaga borganda shu ko'rinmagan, ochilmagan joyi qolmayapti. Namoz buzilib qoladi, aytsizlar. Avrat ochilsa namozi nima bo'ladi? Namoz buziladi. Shuning uchun nima qilaylik? Sal uzunroq musulmon odam kengroq, uzunroq shimni ham torini kiymanglar. Yoshlar. Kiyimi badanda sifatlab turmaslik kerak, shuni yaxshi bilib oling. Dinimizni talabi kiyim shunaqa bo'lish kerakki, badanda avratni o'sha yopish kerak. Yopish kerak. Qaysi bir ayol kishi bo'lsin, erkak kishi bo'lsin, badanini sifatlab turmaslik kerak kiygan kiyimi. Qaydadir kirgan, qaydadir chiqqan, qaydadir kattaroq, qaydadir kichikroq unaqa badandan nima uchun kiyim kiyyapmiz, ha? Nima uchun kiyib kiyyapmiz? Ana shu badanimizni aybli joylarini bekitish uchun. Ha, yosh yigitlarman, torshim kiyib olyapsizlar. Endi hozir uyat bo'lsa ham aytaman. Badaningizni qo'pol bo'lsa ham ba'zi joylarini ko'rsatib qo'yadi. Ha, bu narsa uyat-ku. Bu narsa gunoh-ku. Mahallangizda qiz o'sha qo'shningiz qizlari bor. Avtobusga chiqsangiz, u joyda begona qizlar bo'ladi. Yaxshi emas bu narsa. Ham agar tibbiyot jihatdan olib qaraydigan bo'lsangiz ham to'g'rimi, mana yosh kattalar o'tiribsizlar, tor narsa kiyishni yaxshi emas erkak kishi. Avrat degan narsa faqat ayollarda, biz erkaklarda ham bor avrat degan narsa. Erkak kishini avrati kindigini ostidan tizzasini ostigacha deydi. Bu gapni nima gapiryapman? Mana hozir yoz kelyapti, hamma u soyni bo'yiga borib, daryoga borib, ko'lga borib, basenga borib, hamma yoshlar cho'miladi endi bundan bag'i. Ana shu joyda avratingizni birovga ko'rsatmang. Xo'p, isib ketyapsiz, cho'milmang emas, cho'miling, faqat qanaqa qilib cho'miling? U uzunroq haligi uzun shortiklarimiz bor, u tizzadan tushib turadi. Ana o'shnaqa shortikda cho'milish kerak. Endi xolaga o'shnaqa shortikda cho'milamiz, cho'milasiz. Xuddi o'shnaqa shortikda cho'milasiz. Din talab qilib turgandan keyin cho'milasiz. Begona yoningizdagi o'rtog'ingiz sizni avratingizga ko'zi tushmasligi kerak. Payg'ambar alayhisalom nima deganlar? La'anallohu an-nazira wal manzura. Avratiga birovni avratiga qaraganda ham, ochib avratini ko'rsatganda ham Alloh la'natladi deganlar, qaraymi? Xudoning la'nati sizga ustiga tushib qoladi.
Bir qarışlı nimada cho'milaversiz, yoningizda o'tirsangiz, uyat u mo'minda mo'minga avlodi bor. Ko'ra bo'lmaydigan joyi bor. Erkakdi ham, ayolni ham.